Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan biz 7-sinf jahon tarixi darsligining 26-mavzusini o'tamiz. Demak, 26-mavzu Angliyada markazlashgan davlatning tashkil topishi. Biz o'tgan darslarimizda Fransiyada markazlashgan davlatning tashkil topishini o'tgan edik. Bugun esa Angliyada markazlashgan davlatning tashkil topishini o'rganib chiqamiz. Demak, mavzumizni boshlaymiz, diqqat qilamiz. Angliyada qirol hokimiyatining zaiflashishi bilan daniyaliklar hujumi juda ham kuchayib ketadi. Daniyaliklar hujumiga qarshi Angliyaning mahalliy aholisi bo'lgan angl-sakslar daniyaliklarga qarshi 11-asrning 40-yillarida qo'zg'olon ko'taradi. Ularga Fransiyaning shimolidagi Normandiya gersogi yordamga keladi. Normandiya gersogi Vilgelm I qo'shinlari 1066-yilda Angliyaga kelib tushadi. 1066-yildagi Gastings jangida normandlarning otliq ritsarlari ingliz piyoda qo'shinlarini qurshab oladi va mag'lub etadi. Bu jangda Angliya qiroli Garald va uning qo'shini halok bo'ladi. Normandiya gersogi qirollik taxtini egallaydi va Vilgelm I nomi bilan Angliya qirolligi taxtini egallaydi. Vilgelm I mahalliy feodallar bo'lgan, yirik yer mulk egalari bo'lgan feodallarning, angl-sakslarning yerlarini tortib olib, o'z ritsarlariga bo'lib beradi. Kichik va o'rta yer egalari esa o'z mulklarini saqlab qoladi. Vilgelm I o'zining hukmronligini mustahkamlash maqsadida barcha yirik yer egalarini qirolga sodiqlikka qasamyod qildiradi. Normandlar istilosi natijasida Angliya dehqonlariga zulm nihoyatda kuchayib ketadi. O'z hokimiyatini mustahkamlash uchun normandlar Angliya bo'ylab ko'plab qal'alar qurdirgan. Ulardan eng mashhuri Londondagi Tower qal'asi bo'lib, u hozirgi kungacha saqlanib qolgan. Quyidagi rasmda ham ko'rishimiz mumkin Londondagi Tower qal'asini. Normandlar tomonidan qurilgan. Vilgelm I isloh qilingan mamlakatlarning iqtisodiy imkoniyatlarini bilish maqsadida Yevropada ilk marotaba 1086-yili yer mulk va aholini ro'yxatdan o'tkazadi. E'tibor beramiz. Yevropada birinchi bo'lib Angliyada Vilgelm davrida 1086-yil 11-asrning oxirlariga to'g'ri keladi. Aholi birinchi marta ro'yxatdan o'tkazildi Vilgelm davrida. Normandlar gersogi Vilgelm tomonidan. Ro'yxatga oluvchilar savollariga haqiqatni aytib javob berish haqida qasamyod qildirilishi xalq orasida bu ro'yxatda o'tish dahshatli sud kitobi nomini oladi. Vilgelm I baronlarning zulmini cheklash uchun grafliklardagi angl-saks mahalliy sudlarini saqlab qoladi. Mamlakat grafliklarga bo'linib, uning har biriga qirol tayinlagan sherif boshqargan grafliklarni. Demak, 12-13-asrlardan boshlab Angliyada dehqonlar kurashi nihoyatda kuchayadi. Ba'zi dehqonlar qochib o'rmonlarda yashaydi, xo'jayinlaridan qochib. Qochoqlar birlashib feodallar, yepiskoplar, amaldorlar, qirol sudiyalariga hujumlar uyushtiradi. Aholi esa ularni qo'llab-quvvatlaydi. 14-asrda xalq og'zaki ijodining sevimli qahramoniga aylangan Robin Hood siymosi ham ana shu boylarning dushmani, ezilgan mehnatkash xalqning himoyachisi sifatida tasvirlangan. Davom etamiz. Genrix II qirolligi davri, ya'ni 1154-1189-yillarda Angliyada moliya va harbiy islohotlar o'tkazildi. Baronlarga harbiy xizmat o'rniga xazinaga qalqon puli solig'i to'lashga ruxsat berildi. Baronlardan bu qalqon pulini undirib olishdan tushgan daromad esa qirolga muntazam yollanma qo'shin tuzish imkonini berdi. Buyuk ozodlik xartiyasi. Biz bilamizki, salib yurishlari 1096-1270-yillarda bo'lib o'tgan edi, 8 marotaba. 3-salib yurishi ishtirokchisi Richard I Sheryurakning ukasi Ioan qirolligi davrida, ya'ni 1199-1216-yillarda qo'zg'olonlar juda ham avj olgan. Diqqat qilamiz. Ioan qirolligi davrida qo'zg'olonlar avjiga chiqqan. Baronlarning mulklarini tortib olgan, vassallardan katta to'lovlar talab qilgan. Natijada bu siyosat barcha aholini qirolga qarshi qilib qo'ygan. Baronlar, ritsarlar va shaharliklar yordamida 1215-yilning bahorida qo'zg'olon ko'taradilar. Poytaxt hisoblangan London aholisi qo'zg'olonchilarga darvozalarini ochib beradi. Bunday vaziyatda esa qirol Ioan Buyuk ozodlik xartiyasi deb nomlangan hujjatni imzolashga majbur etilgan. Buyuk ozodlik xartiyasining asosiy moddalari baronlar va ruhoniylar manfaatlarini himoya qilgan. Bu xartiyaga ko'ra qirol cherkovning erkin saylovlariga rioya qilishini, vassallardan odatdagidan ko'p to'lovlar talab qilmaslikni, baronlarni qamamaslikni, ular mol-mulkidan mahrum etmaslik shartlarini qabul qilgan. Buyuk ozodlik xartiyasi 63 moddadan iborat bo'lgan. Qolaversa faqat baronlar va ruhoniylar emas, ular
Buyuk ozodlik xartiyasida ritsarlar va erkin dehqonlarga ham ayrim yengilliklar berilgan. Angliya parlamenti. Diqqat qilamiz. Angliyada birinchi parlament 1265-yilda chaqiriladi. 1265-yilda birinchi parlament chaqiriladi Angliyada. Parlament tarkibiga kimlar kirgan? Baronlar, ulardan tashqari ruhoniylar, har bir graflikdan 2 tadan ritsar va har bir yirik shaharlardan 2 tadan vakillar to'plangan. Parlament 14-asrdan lordlar va umumpalatalarga bo'lingan, ya'ni 2 palataga bo'lingan. Yuqori palatasi lordlar palatasi, quyi palatasi esa umumpalatalarga bo'lingan. Ko'rib turibmizki, yuqori palatasining vakillari baronlar, ruhoniylar, keyin 2 ta ritsar va shahardan 2 ta vakil. Lordlar palatasida vakillarini qirol taklif etgan, ya'ni qirol tayinlagan zodagonlar, yepiskoplar, abbatlar hisoblangan. Umum palatada esa ritsarlar va shaharliklar vakillari qatnashgan. Bu rasmda Westminster saroyi aks etgan, hozirgi Buyuk Britaniya parlamenti joylashgan bino. Parlament so'ziga to'xtaladigan bo'lsak, parlament fransuzcha parler, gapirmoq so'zidan olingan. Xullas 14-asrdan boshlab parlament soliqlar tayinlashdan tashqari qonunlar ishlab chiqish va qabul qilishda ham qatnashish huquqini qo'lga kiritadi. Hurmatli foydalanuvchilar, mavzumizni yanada bir bor mustahkamlab olish uchun yana bir bor takrorlab chiqamiz. Xo'sh, Angliyada markazlashgan davlatning tashkil topishi. Angliyada qirol hokimiyati zaiflashganidan so'ng daniyaliklar hujumi nihoyatda kuchayib ketadi. Daniyaliklarga qarshi angl-sakslar 11-asrning 40-yillarida qo'zg'olon ko'taradi. Ularga Fransiyaning shimolidagi Normandiya gersogi yordamga keladi. Normandiya gersogi Vilgelm qo'shinlari 1066-yilda Angliyaga yetib keladi. Ikki o'rtadagi Gastings jangida normandlarning otliq ritsarlari inglizlar piyoda qo'shinini qurshab oladi va bu jangda Angliya qiroli Garold va uning qo'shinlari halok bo'ladi. Normandiya gersogi qirollik taxtini egallaydi. Vilgelm va Vilgelm I nomi bilan Angliyada qirollik taxtini egallab, Angliyani boshqara boshlaydi. Vilgelm I mahalliy feodallar bo'lgan angl-sakslar yerlarini tortib olib, o'zining ritsarlariga bo'lib beradi. Kichik va o'rta yer egalari esa o'z mulklarini saqlab qolgan. Vilgelm I o'zining hukmronligini mustahkamlash uchun barcha yirik yer egalarini qirolga sodiqlikka qasamyod qildirgan. Xo'sh, normandlar hokimiyatni mustahkamlash maqsadida Angliya bo'ylab ko'plab qal'alar qurdirgan. Ulardan eng mashhuri Londondagi Tower qal'asi hisoblanadi va hozirgacha mavjud. Iqtisodiy imkoniyatlarni bilish maqsadida Vilgelm Yevropada birinchi marta 1086-yili yer mulk va aholini ro'yxatdan o'tkazadi. Ro'yxatga oluvchilar faqat haqiqatni aytib javob berish haqida qasamyod qilganligi uchun xalq orasida bu ro'yxat dahshatli sud kitobi nomini olgan. Baronlarning zulmini cheklash uchun grafliklardagi angl-saks mahalliy sudlari saqlab qolinadi. Mamlakat grafliklarga bo'linib, ularning har biriga qirol tayinlangan sherif boshqargan. Qirol tomonidan tayinlangan sherif boshqargan. Grafliklarni boshqargan shaxslar sherif deb atalgan. Demak, 12-13-asrlardan boshlab Angliyada dehqonlar qo'zg'olonlari avjiga chiqib ketadi. Ularning bir qismi o'z xo'jayinlaridan qochib o'rmonlarda yashagan. Ular birlashib feodallar, yepiskoplar, amaldorlar, qirol sudyalariga hujumlar amalga oshirgan. 14-asrda xalq og'zaki ijodining sevimli qahramoniga aylangan Robin Hood ham ana shu boylarning dushmani, xalqning himoyachi sifatida tasvirlangan. Genrix II qirolligi davrida, ya'ni 1154-1189-yillarda Angliyada moliya va harbiy islohotlar o'tkazilgan. Genrix II baronlarga harbiy xizmat o'rniga xazinaga qalqon puli solig'ini joriy etadi. Bu soliqdan tushgan pulga esa Genrix II muntazam yollanma qo'shin tuzish imkonini qo'lga kiritadi. Demak, 3-salib yurish ishtirokchisi Richard I Sheryurakning ukasi Ioan qirolligi davrida, ya'ni 1199-1216-yillarda qo'zg'olonlar avjiga chiqadi. Ioan qirolligi davrida Ioan baronlarning mulklarini tortib olib, vassallardan katta to'lovlar talab qilgan, natijada hammani o'ziga qarshi qilib qo'ygan. Baronlar, ritsarlar va shaharliklar ko'magida 1215-yilning bahorida isyon ko'taradi. London shahrini bosib oladi. Shunda esa qirol Buyuk ozodlik xartiyasi deb nomlangan hujjatni imzolashga majbur bo'ladi. Bu xartiyaga ko'ra baronlar va ruhoniylar manfaati aks etgan bu xartiyada. Qirol bu xartiyaga ko'ra cherkovning erkin saylovlariga rioya qilishni, vassallardan odatdagidan ko'p to'lovlar olmaslikni, baronlarni qamamaslik va ularning mol-mulklarini tortib olmaslik shartlarini qabul qilgan.
Buyuk ozodlik xartiyasi 63 moddadan iborat bo'lgan. Baronlar va ruhoniylardan tashqari ritsarlar va erkin dehqonlarga ham ayrim yengilliklar berilgan. Xo'sh, Angliyada birinchi parlament 1265-yilda chaqirilgan. Parlament tarkibi baronlardan tashqari ruhoniylar, har bir graflikdan ikkitadan ritsar hamda yirik shaharlardan ikkitadan vakillar to'plangan. Parlament 14-asrda lordlar va umumpalatalarga bo'linadi. Yuqori palatasi bo'lgan lordlar palatasida qirol taklif etgan zodagonlar, yepiskoplar, abbatlar qatnashgan. Umumpalatada esa ritsarlar va shaharliklar vakillari qatnashgan. Parlament so'zi fransuzcha parler gapirmoq so'zidan olingan. 14-asrdan boshlab parlament soliqlar tayinlaydigan bo'ldi va undan tashqari qonunlar ishlab chiqish va qabul qilishda ham qatnashish huquqini qo'lga kiritadi. Hurmatli tinglovchilar, shu bilan bizning mavzumiz ham o'z nihoyasiga yetdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.